odamni sal bo'lsa ham hurmat qilinglar. Sizlarga yoqmasa sizlar ko'rmanglar. Ko'radiganlar bor. Deb pirichon bitta emas, sizlar 5 ta bo'lsanglar mana shu bir aqlingizga yetmasdan so'kinib yozadiganlar. Lekin yaxshi ko'rib yozadiganlarning soni 5 million ta. Nosilar mana men premier keltirib beraman. Asalni atta turib olib, so'kinib va misol men ko'p aytaman-da, bitta shopqida emas, menda ham bo'ladi ko'p bajlar so'kinadiganlar. Endi sizlar ko'rib, buni ko'rishgan masala biz bilan. Endi men misol uchun mana shu bolalarni ham bilaman. Hozir bu shopqa ham mana shu premier efirida ham takoy obrazda, atay hayotda mana o'zini tutib olgan, mana buni ham o'ziga yarasha problemalari bor, buni ham hayotdagi maqsadi bor, bir yaxshi niyatlari, orzulari bor. O'shalarni ham sal bundoq sabrizat qilinglar. Ko'rmasdan bilmasdan turib, endi ana videoda qanaqadir bir jinnilikni, bir nimadirni qilsa, o'zini auditoriyasi uchun qo'yibdi. Misol bu ham, men ham boshqa blogerlar ham. O'sha kimdir ko'nglini ko'taramiz biz mana shu obrazlarimiz bilan. Endi bu degani bu dalba yo, bu yebanota degani emas, azizlar. Sal sabrajat qilinglar, lekin eng yaxshi yo'li, eng yaxshi yo'li maslahatim. Prosta ko'rmanglar sizlar, agar sizlarga bizani mana face'imiz, mana tipajimiz, bashara, muomala, xarakter yoqmasa, prosta ko'rmanglar, kim? Mana bu yerda turib olib, so'kinib, gunohga botgandan ko'ra bo'ldi. Endi mana noto'g'ri gapirgan bo'lsa, mana aytinglar, mana mana shu yerda bemalol men gapiraman. Bu kimlar bilan gaplashaman? Nashot o'zimni mavzuim bo'yicha Asosan o'zimni qilgan ishlarim bo'yicha. Lippoy kimlar bilan gaplashaman. Chunki Xudoga shukr, hech qanday bir parvot qilib yurgan joyimizda yo'q. Chiroyli yashab kelyapmiz, Xudoga shukr. Mana mavzuni yana yozib otdi-da.